Опа! Do'stlar, металлачик свободный. Urganch Shavat yo'li, o'rtoqlar, ko'rib turibsizlar. Do'stlar, bugungi videorolikimiz uy jonoqaga boshlanadi. Hammangiz bilasizlar, do'stlar. Pozgaydan tevarashda o'ng tomonda yana shunday korpusi solingan. Qizil кирпичный дом lar. Shuni orqasida, o'rtoqlar, 7 qavatli дом bor ekan. Adashmasam, 5 etajında 100 kvadratdan ziyod kvartira sotilamış. Shuni birgalikda ko'rib chiqamiz, o'rtoqlar. Layk ushlash chiqmasin, do'stlar. Endi, do'stlar, orqa tomon o'tdik. Adashmasam, yana shu дом da 5 qavatda kvartira sotilamış. Yangi дом, paket. Do'stlar, xudo xohlasa, 7 qavatli 5 qavatga yetib keldik. Har bir etajda 3 ta xonadan yashaydi ekan. 10 tarafdagi kvartira sotiladi. Paket massa, o'rtoqlar. Eshiklarni ko'rib tursang, zamonaviy eshiklardan qo'yilgan. Giraverish bizada koridor, прихожка bo'ladi. Yana shunday formadan. Elektromontaj simlari qilingan. Bu yerda bir под заказ прихожка yasab berasiz. Giraverishda o'ng tomonda bizada alohida отдельный hojatxonasi, o'rtoqlar. Mana shunday ahvolda. Yonboshimiz bizada кухня bo'ladi. Кухня miz ham yomon emas, katta размер da tushgan. Gazga kelib turibdi. Счетчик larim qo'yilgan, do'stlar. Расход edib o'tirmaysizlar. Ajoyib etib стяжка qilingan. Suv под маяк urilgan, do'stlar. Малярка kelib turibdi. Bundan tashqari bizada balkoni bor ekan. Ya, do'stlar, balkoni. Детский площадка, автостоянка dan muammo yo'q, o'rtoqlar. Urganch Shavat yo'li. Davom qildiramiz. Keyingi xonamiz bizada, o'rtoqlar, спальня bo'ladi. Спальня yomon emas, katta размер da tushgan. Ajoyib etib стяжка qilingan, so'g'larim urilgan. Малярка kelib turibdi. Размер i ajoyib. Akvaplastik, akvarama qo'yilgan, do'stlar. Yonboshimizda bizada alohida отдельный yuvinish xonasi, санузел. Yana, do'stlar. Bu ham simlar kelib turibdi yana. Bir развод yetib do'stlar. Yana, do'stlar. Keyin xonamiz bizada katta bir zal. Футбольный поле ku bu yer, o'rtoqlar. O'zingdan 10 metrdan bor, eni 4,5. Bu yerda ham shunday ahvol, do'stlar, ko'rib turibsizlar. Katta размер. Yana, do'stlar, Urganch Shavat yo'lga qarab turibdi. Yonbosh oynamiz. Simlar gergan. Малярка tushgan, и отопление eshikda qo'yib berish kerak. Keyin xonamiz bizada детский спальня, balkoni bilan, o'rtoqlar. Endi, do'stlar, ko'rib turibsizlar. Ajoyib etib suv oqatilgan, под маяк стяжка qilingan. Полностью ламинат döşəb berarsiz, do'stlar. Bu yer bizada balkon. Mana, do'stlar, balkon o'tdik. Urganch Shavat yo'lga qarab turibdi. Metan заправка. Ko'rdingizmi? Transportdan muammo yo'q. Bag'imiz Buran заправка. Endi, do'stlar, bir qator danishlar ko'rsatib o'tdik. 3 xonali kvartira. Kvadratına kelsak 106 kvadrat metr. Narxına kelsak, narx tashi dollari 5,5 million. Sal ozgina kelishuv bor. Variantlardan subsidiya, birlamchi kreditda bo'lishi mumkin. Narxi 6 milliondan bo'ladi, o'rtoqlar. Ekranda telefon nomerini yozib qoldiramiz. Bemalol aloqa chiqarasizlar. Yana shunday kvartira kimga kerak bo'lsa, ulashib, поделиться etib qo'yasiz, do'stlar. Keyingi videoda uchrashguncha xayr, sog' salomat bo'linglar. Пока.